Yo'q, yo'q, mana mana. Сразу nima gapirishini. Ha, sani o'zi keladi. Videolarda ko'rlar. Bloger sallaku, bloger. Va alaykum assalom. Yaxshisan, tuzukmisan? So'rashdingmi? Va alaykum assalom. Yo'q, so'rashuvdim. Ramazon aka so'rashganmi, hamma. Ya Abduqodir, yaxshimisan? Va alaykum assalom. Qalaysan? Tuzukmisan? Yo'q, endi bos urish kerak. San qalaysan? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Abdulaziz. Mana chempionlar chiqyapti. Qobil aka. Qani Aziz? Mariupol ham zo'r bo'lardi. Uchastkoy xonani oldichi. Ani kichkina qani Abdurahim? Ha, ichkarida. Bu vahshiy dahshat bo'ladi. Buni Rohim. Abduqodir aka, assalom. Assalom, Abduqodir aka. Endi tani. Endi ochilyapti, chiqayotgan edi. tishilamiz bu. Bu tishilamiz. Baribir ham tishilamiz bo'ladi. Qani ani Zalatoy? Qobil aka? Zalatoy. Ha, maktabdami? Kim? Zalatoy. Hozir ani keladi. Momon hozir. Usta keldi. Gaplashishdi, qani nima? Sen ham tur. Qalay chiqdi soch? Who is the best barber for you? I know.